Bu sefer navbat Peygamber Aleyhisselam'ın men bilen gapirishgan da to'g'ri so'zladi. Va va'da berganda menga va'dasining ustida turdi degan ta'riflarga loyiq ko'rilgan sahoba Abu al-As ibn Rabi'ga yetib keldi. Abu al-As ibn Rabi'a turul Abshani Quraysh ahlidan edi. Navqiron yosh, unga qaragan odamning ko'ziga tashlanadigan tashqi ko'rinish talaladi. O'zlariga to'q taniqli oiladan, arablarning namunali qahramonlaridan bo'lib, shijoatli, qo'rqmas, o'ziga ishonadigan xislatlar jamlangan kishi edi. Abu al-As arablarni tijorat merosiga muhabbat qo'ydi. U kishi ham Yamanga, qishda yozda esa Shomga tijorat qilgani borar edi. U kishining karvonlari 100 ta tuya va 200 ta kishilardan iborat bo'lib, Makkadan Shomga qarab qatnar edi. Ishonchli va rostgo'y, oliy janob bo'lganliklaridan odamlar o'zlarini savdo sotiq mollarini unga ishonar edilar. Xolalari Hadija binti Huvaylid radhiyallohu anha payg'ambar alayhisalomning juft halollari edi. Abu al-As ularga o'z onalari kabi murojaat qilardilar. Ularni ham qalblarida va uylarida yaxshi o'rinda turar edilar. Abdullohning o'g'li Muhammad Abu al-Asga bo'lgan muhabbatlari Hadijanikidan oz emas edi. Payg'ambar alayhisalomning uyida yillar ko'z ochib yumguncha o'tib ketdi. Uning katta qizi Zaynab misoli chiroyli gul kabosi bo'lg'aydi. Shunchalar yoqimtoy ediki, uning qo'lini so'rab Makkaning hurmatli kishilari o'z o'g'illariga so'rab kelishdilar. Nima uchun so'rashmasinki, axir ular Qurayshni eng qadimgi va oliy nasabdan bo'lganligi uchun. Qurayshliklar ota-onalariga u ma'lum ediki, tarbiyasi va yoqimtoyligi bilan ularga qanday yo'l bo'lsa, uni kelin qilishlik onalarida Makkaning yosh yigiti Abu al-As turgan edi. Bir necha yildan so'ng Muhammad sallallohu alayhi va sallamning qizi Zaynab bilan Abu al-Asning to'ylari bo'lib o'tdi. Makkaga ilohiy nur keldi. Alloh o'zining rasuli Muhammad alayhissalomga haq dinni tushirdi va hamma yoqqa yetkazishlikka buyurdi. Birinchilardan bo'lib ayollari Hadija binti Huvaylid qabul qildilar. Keyin qizlari Zaynab, Ruqiya, Ummu Gulsum va yoshi kichik bo'lishiga qaramasdan Fatima qizlari ham qabul qildi. Lekin kuyovlari Abu al-As qabul qilishlikdan bosh tortdi. Ota-bobolar dinida qolishlikni istadi. Xotinlari Zaynabga hurmatlari va muhabbatlari esa o'zgarmadi. Makkada Allohning rasuli va mushriklar orasida kelishmovchiliklar paydo bo'lganida ba'zi bir mushriklar o'zaro dedilar: "Shuringiz qursin, sizlar Muhammadning ishini o'z bo'yinlaringizga olib, o'z o'g'illaringizni uning qizlariga uylantirib qo'ydingizlar. Agar sizlar qizlarni qo'ydirib yuborsangiz, unda u o'z qizlari bilan avvora bo'lib sizlarni tinch qo'yadi", deyishdi. Ular dedilar: "Bu juda zo'r fikr bo'ldi". Keyin ular Abu al-Asning oldiga borib deyishdi: "O'z xotiningni qo'yib yuborgan, otasining uyiga olib borib qo'y, ey Abu al-As, agar shu ishni qilsang, biz senga Qurayshning xohlagan qizini olib beramiz va xohlagan hurmatli kishiga kuyov bo'lasan". "Yo'q, qasam Allohga", dedi. "Men hech qachon o'z xotinimdan ajralmayman. Sizlarning barcha ayollaringiz uning o'rnini bosa olmaydi". Ammo Ruqiya va Ummu Gulsumlarni ajratishib, o'z otalari uyiga qaytarishdi. Bundan payg'ambar alayhisalom juda xursand bo'ldilar. Lekin Abu al-As unday qilmadi. Uning ham shunday qilishini xohlagan edilar. Bu vaqt hali mushriklar bilan nikoh harom qilinmagan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Madinaga hijrat qilib, ko'chib ketganlardan so'ng u kishining qo'l ostilarida Qurayshliklar to'planib, u yerda quvvat yig'ib, mushriklarga qarshi Badrga chiqishdi. Abu al-As ham mushriklar tarafida taqdir taqozosi bilan shu jangda qatnashdi. Musulmonlar bilan jang qilish u kishiga yoqmasa-da, ularga biron bir yomonlikni xohlamasalar ham quvvat uchun mushriklar uni olib chiqishdi. Qavmi uni majburan jang qilishga targ'ib qildi. Badr jangi mushriklar ko'p bo'lishiga qaramasdan musulmonlarning qo'llari baland kelganligi tarixdan ma'lum. Dushmanning yarmi qirib tashlandi va bir qismi asir olindi va boshqalari yashirincha qochib ketishdi. Bu asir tushganlar orasida Qurayshlik Zaynab binti Muhammadning yari Abu al-As ham bor edi. Payg'ambar alayhisalom asirlarni ozod qilib olish uchun 1000 dan to 4000 dinorgacha narx chiqarib berdilar. Ba'zi bir Qurayshning hurmatli kishilarini bu narxlar qiziqtirib, o'zlarining qavmdoshlarini ozod qilishlikka kirishdilar. Madina va Makka oralig'ida yugurib qolishdi. Zaynab ham o'zlarining yerlari Abu al-Asni ozod qilish uchun odam yubordilar. Taqinchoqlarini hammasini berib, taqinchoqlari orasida bir vaqtlar Hadija binti Huvaylid hadiya qilgan taqinchoq ham bor edi. Payg'ambar alayhisalomning oldilariga olib kelishganda bu taqinchoqni ko'rib, ularning yuzlarida g'am ko'rindi. Qattiq qizlarini yaxshi ko'rganlardan albatta. Sahobalarga dedilar: "Zaynab menga bu taqinchoqni eri Abu al-As ozod qilish uchun yuboribdi. Agar xohlasangiz,
uning yerini ozod qilib narsalarini qaytarib bersak. Biz rozimiz, siz nimani xohlasangiz va xursand bo'lsangiz bas ey Rasululloh degan javob bo'ldi sahobalardan. Abul Osni qo'yib ora turib, payg'ambar alayhisolam unga bir shart qo'ydilar. U ham bo'lsa qizlari Zaynabni u kishiga qaytarib berishdi. Makkaga qaytgandan so'ng Abul Os tezda payg'ambarga bergan va'dasini bajarishga kirishdi. Xotinlarga yo'lga otlanishni tayinlab, Makka tashqarisida otalarining elchisi olib ketish uchun kutib turganini bildirdilar. Abul Os yo'lga oziq-ovqat tayyorlab berib, o'zlarining akalari Amr ibn Robiyaga tuyalarni berib, xotinlarini kuzatib, payg'ambar alayhisolamning odamlariga topshirishni buyurdilar. Bo'yinlariga kamonni osib, bovuqdonlarni olib, Amr ibn Robiya kelini Zaynab bilan kuppa kunduzi tuyaga mindirilib, Qurayshliklar ko'zi oldidan Makka tashqarisiga qarab yo'l oldi. Ular buni ko'rib orqasidan borib unga tashlandilar. Zaynab ulardan qo'rqib ketdi. Amr o'z o'qdonidan o'q olib kamonga qo'yib, ularga qarab o'qtalib dedi. Allohga qasam, kim unga yaqinlashsa, men uning bo'yniga shu o'qni sanchib qo'yaman. Ularning hammasi yaxshi bilishadi dedi. Amr kamondan bexato otar, har bir otilgan o'q o'z joyiga borishligini. Amr odamlar orasida turganda Abu Sufyon ibn Harb dedi. Ey amakimning o'g'li, bizga harxasha qilma, sen bilan kelishib olaylik. Amr kamonini yerga qaratgandan so'ng Abu Sufyon dedi. Sen o'z harakating bilan noto'g'ri ish tutding. Sen hammamizning ko'z oldimizda Zaynabni olib ketmoqchisan. Badrda talofat ko'rganimizni bilasan. Uning otasi Muhammad bizning boshimizga ko'rguliklarni soldi. Agar sen uning qizini och qolib ketmoqchi bo'lsang, qanday olib chiqib ota olasan? Qavm unda qo'rqoq nomini oladi arablar orasida. Sen bizni sharmanda qilmoqchimisan? Shuning uchun uning qizini uyiga qaytarib olib borib qo'y. Eri bilan bir necha kun turgandan so'ng odamlar Zaynabni otasiga qaytarib berib yubordik deb aytmasliklari uchun. Keyin Zaynabni bizdan yashirib olib ketaver. Uni ushlab turishlikka biron bir bahona qolmaydi shunday qilsak. Bu gaplarga Amr rozi bo'ldi. Zaynabni Makkaga qaytarib olib bordi. Bir necha kundan so'ng kechasi Amr Makkadan Zaynabni olib chiqib, kutib turgan otasining ishonchli elchilari qo'liga topshirdi va ukasining buyrug'ini bajardi. Xotini bilan ajrashgandan so'ng Abul Os bir necha vaqt Makkada yashadi. Keyin Shomga savdo sotiq uchun jo'nadi. Shomdan Makkaga qaytayotganida Abul Osning karvonida 170 odam va 100 ga yaqin tuyalar bor edi. Madinaning yonidan o'tib ketayotganlarida Payg'ambar alayhisolamning sahobalari ularni qo'lga oldilar. Abul Os esa yashirinib qochib qoldi. Uni qo'lga ola olmadilar. Kecha tushgandan so'ng Abul Os yashirincha Madinaga kirib, qorong'u kechada Zaynabni qidirib topib keldi va undan yordam so'radi. Zaynab unga yordam berishlikka rozi bo'ldi. Bomdod namoziga chiqib, Payg'ambar alayhisolam masjid mihrobida Allohni ulug'lab turganlarida orqalaridan sahobalar ergashib turishganda Zaynab shu vaqt ayollar tarafidan dedi: "Ey insonlar, men Muhammad alayhisolamning qizi Zaynabdirman. Sizlardan erim Abul Osga yordam so'ramoqchiman, unga yordam bersangizlar." Namozni tugatib salom berganlardan so'ng Payg'ambar alayhisolam odamlarga qarab o'girildilar va ulardan so'radilar: "Sizlar ham men eshitganimni eshitdingizmi?" "Ha" deb javob berishdi. Payg'ambar alayhisolam dedilar: "Jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, men bu voqeadan xabarim yo'q edi. Hozirgina sizlar bilan eshitgunimcha bir musulmon ayol yordam so'raganini." Uyga qaytganlardan so'ng Payg'ambar alayhisolam qizlariga dedilar: "Abul Osni hurmat qilib kutib ol, lekin bilib qo'y, sen unga halol emassan." Keyin ular Abul Osning karvonini qo'lga olgan jamoatni chaqirib dedilar: "Bu insonning bor mulkini qo'lga olibsizlar. U bizni ham shaharimizdir. Sizlar buni bilasizlar. Agar sizlar yaxshi ish qilmoqchi bo'lsangizlar, olgan narsalarni qaytarib beringlar. Bu ishlaringiz meni xursand qiladi. Agar sizlar bunday qilishlikni xohlamasanglar, unda o'ljalar sizlarniki. Allohning oldida sizlarda bunga haqlaringiz bor." Odamlar deyishdi: "Yo'q, bizlar unga tegishli mollarni qaytarib beramiz ya Rasululloh." Qachon Abul Os o'zining mollarini olgan sahobalar dedilar: "Ey Abul Os, sen Qurayshliklar ichida martabang ulug' insonsan. Sen payg'ambarimizga jiyan va kuyovdirsan. Nima uchun sen islomni qabul qilmaysan? Biz seni bu mol-mulkingni qaytarib beramiz. Sen nima qilishni o'zing bilasan, xohlasang Madinada biz bilan qolgin." Abul Os dedi: "Sizlar meni yomon holimda dinni qabul qilishimni taklif qilmoqdasizlar. Nahotki yangi dinni noiloj bo'lib turganimda qabul qilishimni xohlaysizlar." Abul Os Makkaga otlandi va u yerga borgandan so'ng har bir mol-mulkni o'z egalariga topshirgandan so'ng ularga dedi: "Ey Quraysh ahli, men sizlardan birontangizga tegishli molni olib qoldimmi?" "Yo'q" dedilar. "Sen bizga tegishli hamma molni qaytarib berding va qarzing yo'q bizdan." Abul Os dedilar: "Men sizlarga nima kerak bo'lsa hammasini qaytarib berdim. Sizlar guvoh bo'ldingiz, Allohga qasam,
من اسلام دیننا مدینه ده قبول قلمدم sizlarning mollaringizni o'zlashtirib olibdi deb o'ylamasligingiz uchun xavf qilib sizlarning molingizni qaytarib berdim endi guvoh bo'ling Allohdan o'zga iloh yo'q va Muhammad alayhi assalomning elchisidir Abu al-As Makkadan Madinaga qarab Allohning rasuli oldiga yo'l oldilar ularning xotinlari qaytib kelib bundan xursand bo'ldilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishi haqida shunday dedilar qachon menga gapirsa to'g'ri gapirdi va qachon menga va'da bersa وعدسنين يستدان شخده الله تعالى عبو الاسطان راضي بوسن